Amerika manzaralari dasturining bugungi sonida. Barak Obamaga ishonch baland, ammo iqtisod qachon tiklanadi? Qo'shma Shtatlar va islom dunyosi orasidagi chigalliklar. Insonparvar yulduzlar, qashshoqlikdan ekologiyagacha. Bu va boshqa dolzarb, rang-barang mavzular tafsiloti bilan Amerika Ovozi televideniyasining Washingtondagi studiyasida Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Qo'shma Shtatlar xalqi, hayoti va global mavzular haqidagi dasturimiz huzuringizda. Amerikada rahbarlikka kelgan odamni uning Oq uydagi birinchi 100 kunida sinashadi. Agar bu davr mobaynida prezident aniq bir yutuqlarga erisha olsa, tabiiyki unga nisbatan ishonch ham oshadi. 5-may kuni Washingtonda Obama va dunyo mavzusida global forum bo'lib o'tadi. Unda siz ham ishtirok etishingiz va internet orqali o'z savollaringizni berishingiz mumkin. Manzilimiz Uzbek elektron pochta belgisi voanews.com va tafsil ma'lumotlar amerikaovozi.com saytida. Mutaxassislar fikricha, Obama Oq uyni egallaganidan beri tashqi siyosat bobida sezilarli o'zgarishlar qildi va o'ziga xos burilish yasadi. Xususan dedi siyosatdonlar, mamlakat xalqaro sahnadagi nufuzini tiklab, ayniqsa sharq davlatlari bilan yaqinlashishga, ularning dardini tinglashga harakat qilmoqda. Odil Ruzaliyev mavzuni davom ettiradi. Barak Obama inauguratsiyadan ancha oldin partiyaviy saylovlardagi raqibi Hillary Clintonni davlat kotibi lavozimiga tanlab, tashqi siyosatdagi ilk yirik qadamini tashlagan. Amerika xalqi mening tashqi siyosatdagi qobiliyatim va bilimimga shubha qilmasligi kerak. Diplomatik inqiroz paytida qanday ish tutish kerakligini yaxshi bilaman. Saylovlarda ikki siyosatchi bir-biriga qarshi ko'p gap aytgan bo'lsa-da, Obama demokratlardan yagona nomzod etib saylangach, Clinton tavofutlarni chetga surib, Obama kampaniyasida faol rol o'ynadi. Obama ma'muriyati tashqi siyosatda ancha bosiqroq bo'ladi, dedi Hillary Clinton, Senat tomonidan davlat kotibi lavozimiga tasdiqlanar ekan. Diplomatik, iqtisodiy, siyosiy, harbiy, huquqiy va madaniy vositalarni o'z ichiga olgan siyosatni ishga solishimiz kerak. Bush ma'muriyatidan farqli o'laroq Obama ikki tajribali mutaxassisni muhim masalalar bo'yicha maxsus vakil etib tayinladi. Taniqli diplomat Richard Holbrookni Pokiston va Afg'oniston bo'yicha, sobiq senator George Mitchellni esa yaqin sharq bo'yicha. Vazifam oson emasligini yaxshi tushunaman. Mintaqada vaziyat qaltis, murakkab va xavfli. Shimoliy Koreya va uning yadro dasturi bo'yicha muzokaralarni endilikda tajribali diplomat Steven Bosworth olib boradi. Janubiy Koreyada uni iliq kutib olishgan, ammo rasmiy Pxenyan Bosworthni mamlakatga taklif qilishga shoshilmayapti. Aksincha, Shimoliy Koreya xalqaro hamjamiyat talabiga parvo qilmay, uzoq masofali raketani sinab, yadro dasturi borasidagi muzokaralardan chiqdi. Amerika qit'asi sammitida Venesuela prezidenti Hugo Chavez qo'lini siqqan hamda Eron va Kubaga muloqotni taklif etgan Obama respublikachilar tanqidiga uchradi. Kongressmen Koni Makning aytishicha, Kuba yoki Chavez bu bilan o'zgarib qolmaydi. Washingtondagi Johns Hopkins universiteti professori Daniel Gamilton Obama AQShni jahonda yana ishonchli hamkorga aylantirmoqda deydi. Obama prezidentligining ilk 100 kunida AQShni raqibi fikriga qo'shilmasa-da, u bilan muloqotga tayyor davlat qilib ko'rsatmoqda. Obamaning Rossiya va Xitoy bilan aloqalarni yaxshilashga intilishi ham tahlilchilar tomonidan ijobiy qabul qilinmoqda. Washingtondagi Brookings tahlil instituti xodimi Michael O'Hanlonning aytishicha, Obama siyosatining natijasini ko'rishga hali erta. Xulosa chiqarishga shoshilmagan bo'lardim. Avval birorta muammo hal bo'lsin. Olqishlash qochib ketmaydi. Daniel Gamilton ham Obamaga baho qo'yishga hali bor dedi. Kamida 1,5 yil o'tsin, so'ng xulosa qilamiz, dedi u. Odil Ruzaliyev, Amerika Ovozi televideniyasi uchun.